Respublikamiz miqyosida qishli qirovli kunlardan so'ng ko'rib turganingizdek quyoshli ob-havo sharoiti kuzatilmoqda. Albatta, qishki mavsumda avtomobil yo'llarining ko'plab qismlarida nosozliklar yuzaga kelgan. Boshqarmamiz xodimlari tomonidan ushbu avtomobil yo'llari qayta ko'rikdan o'tkazilib, nosozliklar aniqlangan hududlarda viloyat avtomobil yo'llar boshqarmasi hamda tuman avtomobil yo'llaridan foydalanish unitar korxonalari tomonidan ushbu kamchiliklar bartaraf etilib, yo'llarda ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Albatta, ushbu tadbirlar transport vositalarini ravon va erkin harakatlanishini ta'minlashga qaratilgan.